Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi hurmatli obunachilarimiz. Mana, shifer zavoddan to'g'ridan to'g'ri yana прямой эфир. Baxt House shiferi, mana Baxt House 777 eksport degan shiferimiz. Shiferlarimiz xudo xohlasa chiqish davom etyapti. Ko'rishlar mumkin, zavodimiz ishlab turibdi. Shiferni sifati o'ta, xudo xohlasa, chiroylik, oldi orqasi tekis, juda bir mo'tadil bo'lgan shifer. Shifer zarur bo'lsa, kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar, xudo xohlasa, kelishtirib, arzon qilib beramiz. Ha, shiferlarimiz, xudo xohlasa, zavodlarimiz ishlayapti, chiqarib beramiz, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, rahmat hammaga.